Ishonaveringlar, tabiiy giyoh baribir shifo bo'ladi, baribir. Mana bergan odamlarim inshaalloh yaxshi bo'lib, hammasi tuzalib ketyapti mana shu narsalar bilan. Ishonavering, mana shu uchalasi oyoq og'rig'idan xudo xolasa butkul qutulishga yordam beradi. Sabab bo'ladi mana. Eshiting. Keyin o'z-o'zidan, ishonasizmi, o'z-o'zidan og'riqlarim qoldi-da. O'zim sezmay qoldim og'riqlarim qolganini. Qo'limni ko'taradigan bo'lib qoldim. Tepaga ko'tara olmasdim. Ikkita qo'limni tepaga ko'tara olmasdim. Bo'g'imlarim og'rirdi, oyoqlarim zirq qilardi. Xudoga behisob shukr avvalambor. Alloh qolgan biz qolaversa sizlar sababchisizlar. Ancha shifo topdim. Ko'pchilikka tavsiya qilyapman, lekin shuni o'rtoqlarimga, jigarlarimga tavsiya qilyapman. Oyingiz o'rgursin, taningiz sog' bo'lsin, telefon nomeringizni berib yuboryapman. Tam xafa bo'lmang, shuni aytib qo'ying deyotgandim sizga. Foydasini sezganim uchun. Men endi